Demek sizler bilen her kanda iki xonali sonni kvadratini oson usulda topishni o'rganamiz. Ketdik. Demek 34 ning kvadratini topishimiz uchun 3 ni kvadrat 9 ga teng. Ya'ni nima bo'ladi? 0 9 deb yozar ekansiz. 2 ta ikkita qilib yozish kerak ekan. 4 ni kvadrati esa nechaga teng? 16 ga teng. Ana endi 3 ko'paytirib 4 12. 12 ko'paytirib 2 24. 24 ni oraga o'chirasizlar va qo'shib qo'yamiz natija. 6 5 qo'shsam 11 birdirlar 1. Ya'ni 1156 degan natija chiqardi. Keyingisi 4 kvadrati 16, 7 kvadrati 49. 4 kere 7 28, 28 kere 2 56 oraya yazdı. O nima qilib qo'shiladi? Qo'shsam 9, qo'shsam 0 birdirlar 11 bu bilan 12 birdirlar va birga qo'shsam 2. 2209 degan natija chiqargan. Unda savol, xuddi shu usulda 64 ning kvadrati necha bo'lishini kommentariyada yozib qoldiringlar, so'rab qolamiz.